Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni men oldimga nima olib keldi? Endi to'g'risini aytsam, o'tgan yili o'zi ishim bor edi. Karantin bo'lib, hamma yoq o'zi ko'p joylar bankrot bo'ldi. Ishsiz qoldim. O'sha bir yildan beri ish qidiryapman hozir. Yoshim 37-da. Ko'p joyga borsam 30-gacha olamiz, 35-gacha olamiz deydi. Endi hozir qo'lda bir kasb hunar yo'q. Nimani olamiz? Kasb hunar o'zi 40-gacha ham, 45-gacha ham olamiz, zot kasb hunar yo'q. Endi o'ylantirayotgan narsa mana misol uchun kasb hunarga o'xshab ertagacha yo'q, lekin o'sha o'qimoqchi bo'lgan kasbga avvalambor insonni qiziqish bo'lishi kerak, yo Alloh tarafidan yuqtirilgan bir iste'dod bo'lishi kerak. Misol monomarkazlar ochilgan hozir, kasb yo'q degan, u yerda ham borib ko'rdim, bittasiga bir qiziqish yo'qdi, shunga boshim qotdi. Shu bir metodika bilmalari bor, qandaydir savol javoblar bilan ozgina bo'lsa ham shu kasbga qiziqish bor yo yo'qligi. Yana bir savol. Men ko'p psixolog nimalarni kuzatib turaman, o'sha psixologik ko'rsatuvlari, o'zingiz ham ko'rsatuvingizda aytgansiz, o'z ishim ham sal yurishmay turibdida, sal ishingiz yurishmayotgan bo'lsa, boshqa bo'lsa, otangiz bilan muammongiz bor. Ota to'g'ri, menda otam bilan muammom bor, otam bilan muammo bo'lsa, shunda ish orqaga ketaveradi deysizmi, yaxshi bo'lmasa? Keling, ozgina tanishib olamiz. Yoshingiz 37-da, oilalimisiz? Yo'q. Farzandlaringiz bormi? Yo'q, uylanmaganman, bo'ydim. Ya'ni bu tarafdan ham hozir muammoingiz bor, nafaqat emas, to'g'rimi? Xo'p. Sizni to'g'ri tushundim. Demak, hozirgi kunda siz ishdan, ya'ni qiynalib turibsiz, ya'ni pul muammosi, munosabatlar muammosi. Umuman pul bu energiya hisoblanadi, bu quvvat hisoblanadi. Bizni quvvatimiz qancha ko'p bo'lsa, shuncha biz ishimiz, pulimiz, munosabatlarimiz yaxshi bo'ladi. Hamma narsaga, sog'liqqa ham hattoki quvvat kerak. Yer yuzi, umuman yer shari bu quvvatdan iborat. Bir bilasa, dumaloq sharda insonlar yashaydi, okeanlar, quruqliklar bor. Biz ham o'sha quvvat orqali yerga tortish kuchi orqali yerdamiz. Bo'lmasam uchib ketardik. Ya'ni quvvat bor. O'sha quvvatimiz kamaysa, bizni hayotiy sferalarimizda muammolarga uchrashni boshlaymiz. Umuman olganda muammo ham emas, bu vazifalar. Ya'ni biz bu vazifalarni yechishimiz kerak. Birinchi savolingizga javob, haqiqatan ham biz o'z kasbimizni topsak, undan yaxshigina daromad keladi. Kuzatganman dedingiz, xoli eshitganman dedingiz. Haqiqat bu. Keyingi holatimiz bu ilmiy tarafdan ham birinchi o'rinda pulning energiyasi bizni ajdodlarimizdan keladi. Biz yaxshi bilamizki, ajdodlar bizni orqamizdagi ajdodlarimiz, avlodlarimiz bizdan tug'ilgan farzand va keyingi kelajak hisoblanadi. Ajdodlardan biz hayotimizni 3 bo'lagi mavjud. Bu hayot qonuni. 3ta bo'lakda yashab o'tamiz. Birinchi bo'lagimiz bu bizni o'tmishimiz. Buni yaxshi bilasiz, o'tmishimiz bor. U hattoki studiyaga kirib kelishingizdan oldingi holat ham o'sha endigi holatda o'tmishga o'tdi. Keyingi holatimiz bu bizning hozirimiz. Ya'ni bizni hozirgi holatimiz hisoblanadi. Biznes bloklarni o'qigan bo'lsangiz yoki bo'lmasa, psixologlarni eshitsangiz, hozir va shu yerda bo'lgan ya'ni seni baxtli bo'lishing uchun bir necha kolesolarni chizib ko'rsatishadi, hayotiy sferalarni ko'rsatadi. Baxt deganda siz nimani tushunasiz desiz, bir necha omillarni tushuntirishadi. Bu bizni hozirgi holatimiz. Uchinchi holatimiz bu kelajak hisoblanadi. Kelajak yuqoridan olinayotgan quvvat hisoblanadi. Ana endi uni quvvatga bo'layotgan bo'lsam, hali aytdim-a, buni hammasi quvvatga borib taqaladi. Birinchi sferamiz, birinchi qatlamimiz, ya'ni o'tmishimiz degani bizni yerdan olayotgan quvvatimiz. Bu kimga taqaladi? Bu bizning ajdodlarimizga taqaladi dedim. Birinchi bo'lib bizni ustozlar, ota-onamizga. Keyin ularni ota-onalari, ularni opa-singillari, ular tarafdan tarqalgan ajdodlar hisoblanadi. Biz ular orqali energiya olamizki, yerdan olamiz. Chunki bizning ajdodlarimizni ko'p qismi olamdan o'tganligi tufayli biz bilamizki, insonlar ko'miladi va biz yerdan quvvat olamiz. Sizning ajdodlaringiz yerdan sizga quvvat berib turadi. U qancha kuchli quvvat bo'lsa, hozirgi hayotingiz o'sha kaliso, g'ildirak shuncha yaxshi aylanadi. Tasavvur qiling, pastdan shunday energiya kuchli kelsa, buni aylanishi xuddi charxpalakni shamol bo'lsa tezroq aylanib suvni aylantiradi.
Bilasiz-a? Bizning hozirgi hayotimiz ham shuncha foizi yuqori bo'ladi. Munosabatlar bor, pas foizda. Pulim boru, umuman yo'q emas, boru, lekin foizi past, to'g'rimi? 100% xohlayotgan bo'lsangiz, balki o'zingizni hozir 30-40% ga his qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni buni foizi tezroq bu aylanish uchun, foizi yuqoriroq bo'lishi uchun biz pastdan ko'proq kuch olishimiz kerak. Ya'ni ajdodlarimizdan. Mana bu yaxshi aylangandan keyingina biz yuqoriga bog'lanamiz, ya'ni bizning kelajagimiz yaxshi bo'ladi degani. 3-pog'ona. Наступило лето. Зеленый чай. Безупречная чистота с запахом морской свежести. Иссыкма. Идея бар. Muzlatgichlarni boshlang'ich to'lovsiz, muddatli to'lovga oyiga atiga 215 ming so'mdan xarid qiling. Ideya qulay xaridlar vaqti. Наступило лето. Зелёный чай. Безупречная чистота с запахом морской свежести. Qanday qilib quvvat oling? U qayerdan yerdan olinadi? U nima degani? Savol tug'ildimi sizda? Qanday bunda yerdan quvvat olib tursa, qanday yaxshi quvvat olish mumkin? Qanday qilib buni to'g'irlash mumkin? Hozirgi holatim yaxshi bo'lish uchun, foizda yuqori bo'lish uchun. Undan oldin sizga bir savol beraman. Siz uchun baxt bu nima? Baxt mı? Baxt bu mani o'zim shaxsiy fikrim. Avvalan birinchi o'sha tana jon sog'lik, birinchi o'sha. Sog'lik. Sog'lik. Oilaning tinchligi, xotirjamligi. Aql hushi joyida. Ya'ni oila. Oila bo'lsa o'zingizni yaxshi his qilasiz. Ya'ni hozirgi o'zim yashab turgan oila, keyin yana keyin kelajakda o'zim quradigan oila tinch bo'lishi. Ana nima desak bo'ladi. Yaxshi o'zimiz sevgan kasb bo'lsa, ish, kasb masalasi. Shu hozircha shu hozircha yodimga kelgan. Yana baxt yana yaxshi turmush o'rtoq uchrasa, u ham bir baxtdir. Sevgi. Chunki men yaxshi ayol uchrasam, misol uchun yigit kishiga, bu yigit kishining yarim baxti deb eshitganman. Yaxshi ayol bo'lsa. To'liq desak ham bo'ladi. To'liq desa ham bo'ladi. Aynan pul sferasi sizni yaxshi ayolida. Yaxshi ayol uchrashi uchun siz quvvatga to'la bo'lishingiz kerak, ya'ni kuchga to'la bo'lishingiz kerak. Keling, bir oz sizni bolaligingizga qaytamiz. Siz nechinchi farzandsiz? Nechta o'g'il, nechta qiz? 2 o'g'il, 2 qizimiz, men kattasiman. Sizdan keyingilar uylangan, turmushga chiqishgan? 2ta singlim bor, turmushga chiqqan, 87 ukam bor, uylangan, 10ta o'g'li bor. Ya'ni uyda siz hali turmush qurmagansiz. Ota-onangiz bilan munosabatingiz, bolaligingiz qanday o'tgan? Onam 2019-yil olamdan o'tgan, otam 67 yoshda hozir, 54-yilga. Bolaligimiz endi qishloq sharoitida unaqa juda yaxshi o'tmagan bolaligim. Bolalikka to'ymaganman, to'g'risini aytganda. Keyin o'zim sezaman, bolalikka to'ymagan insonlar qalbi bolaligicha qolib ketadi deb eshitganman. Psixologik yoshimiz endi jamlanib, nima bo'lmasa, maqolay bolaligim endi qolib ketgan deb o'ylayman. Keyin otamdan mehr ko'rmaganman. Mehr hech qanaqa mehr ko'rmaganman. Onadan ko'rganman, hozirroq, lekin otadan umuman mehr ko'rmaganman. Siz uchun u qanday odam, otangiz? Men esini tanimanki, men eslay olmayman bizning qo'limizdan yetaklab parkka borganini, yo bir mayli xatyabni tizzasiga o'tirg'izib bir erkalatganini, yo qo'limdan yetaklab yurganini eslayman. Umuman bilan tug'ilgandan beri ishi yo'q desa ham bo'ladi. Shunaqa insonda, umuman mehr bermagan. O'shaning uchun ham otangga qandaydir nisbatan sovuqqonlik bordi. Mana shu mehr bermagan. Yomon odatlari bormi otangizning? Yo'q, uni ichmaydi, chakmaydi. Ko'pchilikka qo'shmaydi, jang urushanjali yo'q. Orasorada ishsa ham unaqa janjali yo'q. Yaxshi inson, yuvosh inson. Lekin ishi yo'q farzandlari. Mehr bermagan deymanda bizga farzandlarga nisbatan. Men o'shanga mana shu mehr hozir biz ham mana men shunga bermagan uchun mehr bersang mehr olasan deb mehr mana beromayaptimi deymanda. Haqiqatan ham bu to'g'ri. Ya'ni ko'p kuzatganman dedingiz, ayniqsa mana shu karyerani karyera tarafdan, ish tarafdan bizni otamizni, ya'ni kuchi
pastdan olinadigan kuch bu g'ildirakni aylantirish uchun juda ham muhim. Siz aytganda sizga bermagan bo'lsa, bermagandan keyin olmaydi degan narsa bu xatolik. Siz o'zlarida bo'lmagan bo'lishi mumkin. Mana sizda yo'qki bera olmayman deyapsiz-da hozir. Menda yo'q, men bera olmayman. O'zimda yo'q, menga berishmagan-ku. Men ularga bera olmayman deganda tushuntirmoqchi edingiz o'zi? Siz gapingizdan o'zingiz gapingiz. Aytmoqchisiz, otangiz o'zida bo'lmagan hech narsa shundan bera olmagan. Sizga bera olmagan. Endi buni siz tushunyapsiz hozir, ha? O'zlarida bo'lmagan, sizga bera olmagan. Qandaydir ma'noda siz xafasiz, balki siz aytgan tizzasiga o'tqizmagan, mehr ko'rmagandir, mana shuning uchun shunaqa bo'layotgandir, bolaligimcha qolib ketganman, o'smay qolganman. Siz bularni hammasini aqlan tushunib turibsizmi? Endi bunga aqlan siz ham javob berishingiz kerak. Ularda bo'lmasa siz bering. Birinchi qadamni siz qo'ying. Shunda hayotim o'zgaradi. O'zgaradi. Siz qancha bersangiz, shuncha pastdan quvvat ko'p keladi-da. Hozirgi hayotingizni aylantirib yuboradi. Charxpalak tezroq aylanishni boshlaydi. Va keyingi holat o'zingiz aytib o'tdingiz. Menda ham aytamanda kelgan mijozlarimizni savolini ichida o'zlari javobini berib ketishadi, lekin javob berayotganini o'zlari bilishmaydi. Hali berdingiz, savol o'zingiz javob berib ketdingiz, mas'uliyatni bo'yningizga oling. Haqiqatan berishmagan, qayerdadir xato qilishgan, onangizdan ozgina olgan so'zni yana ololmay qolgandirsiz. Haqiqatan ruhiy holatim kichkina bola deyman men. Ya'ni kichkina bola o'ylanishni xohlamaydi. O'ynashni yaxshi ko'radi. Kichkina bola ishlamaydi. Unga berishni xohlashadi. To'g'rimi? Konfet bersang jim o'tiradi, ovqatini berib qo'yishingni yaxshi ko'radi. Bu endi men sizga oddiy misollar bilan keltiryapman. Sizni ruhiy holatda shunaqa bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Siz endi o'sishingiz kerak. Buni o'sibsiz ham tushunib qolibsiz. Faqatgina amalga oshirishga kelganda harakat yo'q. To'g'ri gapingiz. Endi siz u jayanda yosh bolaga taqimang-ku. Endi u men eshitganim mana bunaqada mana bolalikka to'ymagan insonlar qalbi bolaligicha qolib ketadi degan. To'g'ri, o'sganmiz, aqlimiz yetadi. U ba'zi paytda mana o'zimga pand beradigan tarafi, misol uchun bir ish yo bir narsani qiladigan bo'lsa, o'sha yosh bolalarcha o'ylab qo'yadi, aytadi-yu, uni urushcha. Bu hammada bor. Bu sizning gapingizdan kelib chiqib aytmadim buni. Bu haqiqatan psixologik ko'rinishdan bu bor. Har bir insonning ichki bolasi bor. Lekin ichki bolani biz katta qilishimiz kerak. Bu ichki bola menda ham bor, sizda ham bor, boshqalarda ham bor, hammada bor. Lekin o'sha ichki bolamiz ko'proq hayotimizda rol o'ynab qolsa, mas'uliyatni bo'ynimizga olmaymiz. Chunki yosh bola mas'uliyatni olmaydi. Hattoki buni hamma o'ynaydi. Hozir yig'lab bersam, men ham ichki bolamni rolini o'ynagan bo'laman. Ya'ni kichkina bola yig'lab beradi. Yoki men arazlasam, men o'zimni kichkina boladek tutgan bo'laman. Arazlash, yig'lash bu katta odamlarda ham kuzatiladi. To'g'rimi? Ya'ni bu psixologik tarafdan bor. Buni hozir sizning gapingizdan kelib chiqib o'zimni fikrimni bildirmadim. Sizning gapingizga to'g'irlab yubordim. Haqiqat gapirganingizni ko'rinib turibdiki, siz ko'p psixologlarni kuzatasiz. Buni ichiga kirib qolganingiz ko'rinib turgani uchun sizga osonroq va yengilroq qilib tushuntirishga harakat qildim. Shuning uchun birinchi g'ildirakni aylanishi uchun bu sizni otangiz va albatta onangizdan ham qaysidir ma'noda ozgina olganman dediz, ko'p emas, lekin ozroq mehr ko'rganman dediz. Mana shu qolganini ko'rish uchun ularni haqiga ko'proq duo qilishingiz kerak. Qabrini ko'proq ziyorat qilsangiz, yerdan sizga yana kuch berib turadilar. Yanada to'ymak, endi biz ularni qaytarib kela olmaymiz hozir. Ularga ham kelayotgan bo'lsak, ular ham o'zlarida bo'lmagan. Qo'lidan kelguncha berdi, bergan. Shu hayot tashvishi, qalayotganiz, uy tashvishi hamma ayollarni boshida bo'lib, qayerdadir haqiqatan sizga e'tibor bermay qolgan bo'lishi mumkin. Nima deydi? Bu tabiiy holat bo'lishi mumkin, o'zbek oilalarida kuzatilayotgan holat bu. Chunki ayollarimizni bolalikdan o'sha uy, ro'zg'orga ko'proq e'tibor berishni o'rgatishgan bizda. Shu tariqada bolalarni ozgina mehr berish esimizdan chiqib qolishi mumkin. Ya'ni bu ham sizning onangizda kuzatilgan. Ularga ham o'sha minnatdorchilik sifatida ziyorat qilib, ularga ham duo qilsangiz, siz ko'proq quvvat olishni boshlaysiz. Mana otangizga kelayotgan bo'lsak, siz otangizdan xafasiz. To'g'rimi gapim? To'g'ri. Mana endi ularni kechirishingiz kerak. Nima uchun? Sabab birinchi o'rinda sizni dunyoga halatda sog'lomman, butun oyoq-qo'lim dedingiz. Mana shunday sog'lom inson dunyoga kelishi uchun otangizning hissasi juda ham katta. Ular yarim qismi sizning otangiz, yarim qismingiz bu onangiz.
mana shu olgan qarzingizni qaytarib berishingiz kerak. Ular sizga qarz bergan. Siz aytgandek, haqiqatan xarakteri shunaqa bo'lishi mumkin. Aytdingizki, zarar yetkazmaydi. Juda ham yuvosh odam. Ya'ni ularni boricha qabul qiling. Ular shunaqangi, balki sevgilari ichidandir, sevgisini sizga ko'rsata olmaydigan insondir. Balki o'zlarini bolaligi sizdikidan ham yomonroq o'tgandir. Haliga aytganda, balki ichki bolachasi sizningidan ham ochroqdir. Siz shu ularni ichki bolasini to'ldiring mehringiz bilan. Ularni kechirishingiz kerak. Hozir kechirish deganda ozgina sizga qo'polroq tuyulayotgan bo'lish mumkin. Endi bizda mumkin emas ota-ona, lekin bizning ichki holatimiz norozimizmi ularni berganidan? Da to'liq bera olmagan, ko'p e'tibor bermaganlar rozichilik emas bu, norozichilik degani. Bu xafaman degani. Men rozi emasman degani. Mana shu shunchagina bergan bo'lsa ham, mana sizning ko'zingizda shuncha bo'lsa ham, o'shandan katta rozichilik qaytarib berishimiz kerak. Qachon siz to'liq qilasiz? Otangizdan olgani uchun, ota-onangizdan olgani uchun. Shundagina sizning g'ildiragingiz aylanadi. Ya'ni shundagina siz nimadir olasiz. Men otamga qanday qilib undan yaxshilik qana qilishim mumkin? Bilasizmi, biz yoshimiz katta bo'lgandan keyin mana hozir kattalarcha gaplashasiz, otangizni oldiga borgan aql o'rgatib qo'yamiz bir joylarda. Yo unaqa emas, bunday dada, yoki bunday emas, bunday deb sal aqlliroq qilamiz. Ya'ni farzandligimiz esimizdan chiqib qolib, biz katta odamlardek suhbat quramiz. Birinchi o'rinda siz oldilariga borganda o'zingizni o'sha ichki bolangiz bilan boring. O'zingizga bolani yoqib oling. Bola qanaqa boradi? Yugurib borib, kecha urishgan bo'lsa ham, yarim soat urishgan bo'lsa ham, oldin nima qiladi? Quchoqlab oladi. Bag'riga bosib. Hidlab, o'pib tashab, sizni yaxshi ko'raman deydi. Uni uchun dunyo otasi. Uni uchun xudodek ko'radi. U tushunmaydi-da hali xudoni. Kichkina bolacha, 3-4 yosh bola. Siz otangiz uyiga borayotgan paytda o'chirib qo'ying 37 yoshli bolani. Bor-ku o'zingizlarni aytgan ochiq bolacha. O'sha ochlikda boring. Deb bag'ringizga bosing. Mana keyin ularni ota ekanligini tan olishni miyangizga tushuntirishingiz uchun tizzalab o'tirishingiz kerak bo'ladi oldilarda. Hech bo'lmasa bir marta sizga shuncha berganlari uchun minnatdorchilik aytishingiz kerak. Qo'llarini ushlab, ko'zlariga qarab. Shu kungacha men sizdan xafa bo'lgan ekanman, sizni tushunmagan ekanman, sizdan doim norozi bo'lgan ekanman, bermadingiz, bermadingiz, bermadingiz degan ekanman. Lekin men bugun berganlaringiz uchun minnatdor bo'lish uchun yoningizga keldim. Meni bu dunyoga kelishimga sababchi bo'lganingiz uchun yoningizga keldim. Men sizni oldingizda hech kimman, men oddiy bolaman deb tan olishingiz kerak. Qo'llarini o'pib, bolalardek bag'ringizga bosib, hidlab, o'sha kichkina bolangiz aytdingizku, ichimdagi kichkina bola bor. O'shani to'ydiring. Endi siz gapingizdan men to'g'ri ta'sirlanib ketdim. Endi qarang, mana agar bu 37 yosh bo'lsam, 27 yoshdan boshlangan bo'lsa, 10 yil oldin, agar men eshitganman, psixologiyada shunaqa narsa bor ekan, agar bir inson hayotda bir ishi yurishmasa, boshqa qilmasa, aybdor o'zida ayb, boshqadan qidirish boshlaydi. Otam aybdor, onam aybdor. Men ko'proq otadan ayb qidirganman. 10 yildan beri shu nafrat anaqa qo'polga nafrat yig'ilib qolgan. Hozirda misol uchun qo'shtirnoq ishidagi nafrat yig'ilib qolgan. 10 yildagi narsani hozir mabdan chiqib, studiyadan chiqib, to'g'ri otam oldiga borib aytgan tizzalab o'tirib qo'lim chop, "Ota, kechiring" deyolmayman. To'satdan men hozir. Qiyin masala, chunki unga birozgina vaqt kerak hozirroq. Lekin qanchada bo'lasiz? Siz menga efir boshida aytdingiz, umrim o'tayapti meni. Vaqtim o'tib ketyapti. Men ko'p narsani yo'qotdim dedingiz. Yo'qotdi. Kuchsiz endi yo'qotmaysizmi nabodo? Yo'q, battar bo'ladi. O'ylab ko'ring. Tanlov sizniki. Sizga menga chimini yo'llarini ko'rsataman, lekin qarorni siz qabul qilasiz. Xohlasangiz studiyadan chiqib boring. Xohlasangiz bir haftadan keyin, xohlasangiz 10 yildan keyin borasiz. Lekin biz bilmaymizki, 10 yildan keyin ular bo'ladimi, yo'qmi? Menga savol berishga aytdim, tirikmi deyman, birinchi savolim. Agar tirik bo'lsam, aytamiz, sizni vaqtingiz deyman. Bora olasiz, tizzalab o'tira olasiz. Vafot etgan bo'lsa, bu qiyinroq bo'ladi. Endi umuman imkoniyati yo'q degani emas. Qiyinroq, ko'zlariga qarolmaysiz.
ko'zlar yo'q bo'ladi. Sizga chaqnab turgan ko'zlar yo'q bo'ladi. Menga ishoning. Shuncha umrlarini otangiz mana shuni sizdan kutib yashayaptilar. Balki o'zi ham bilmayotgandir nima kutayotganini. Borganingizda tushunib qoladilar. Shuncha umrimni shuni kutib o'g'limdan yashagan ekanman dedi. O'rtada 27 yoshdan 37 yoshgacha qurilgan devorni qalinligini endi buzishingiz kerak. U devor qurilgan nafrat bu devor shunday qalin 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 u qancha qalinlashsa shuncha qiyinlashadi hayotimiz. Mana buni aylanishi shuncha qiyin bo'ladi. G'ildiragimiz, hayot hozirimizni aylanishi. Mana sizda hozir aylanmayapti. Uni aylanish uchun pastdan quvvat olish, kuch olishimiz kerak. Pulni kuchini olishimiz kerak, munosabatlarni kuchini olishimiz kerak, sog'liqnikini olishimiz kerak, hammasini olishimiz kerak. Yana endi har bir ish nimada bir variantlar bo'ladi-ku, masalan, 2-3 xil variantlar bo'ladi. Masalan, endi siz aytayotgan variant mayli keyinroq qilish mumkin, hozir birdaniga qila olmayman, chunki hozir siz aytgan qalin devor ham birdaniga buzib bo'lmaydi. Yana ikkinchi yana bitta variant bor, otamga shunaqa narsa yoqadiki, mana men agar ishlab kelsam, xudo xolasi o'zim niyat qilib turibman. Ota, mana sizga olib keldim bir nimadir olib kelsa, yoqadi-da, mana mamini yeng, mamini iching, napitka olib kelasizmi, yeng desangiz yoqadi-da. Yoqimli. Qandaydir xursand bo'lib qabul qiladi-da. O'shani yosh bolalarcha xursand qabul. O'shanga hozircha mayli u variant bo'lmasa ham, mana shu variant ertaga ishlab qo'ysam, xudo xolasi bu narsa olib kelib, ota mana sizga mana buni yeng, mana buni kiying deb buni olib kelaman deb turibmanda, u o'shanda ham baribir ota xursand bo'ladi-ku deymanda, ich-ichidan xursand bo'ladi. Anaga gap borku, suvga non tashlagin deydi, baliqqa non tashlagin, suvdagi baliqqa baliq bo'ladi, bo'lmasa xoliq bo'ladi, Alloh bo'ladi deydi. Mayli, Alloh ko'rib turibman, otasi uchun qilyapti-ku deb. Ba'zan ko'ngil anaqa bo'ladi-ku, o'g'lim menga olib kelyapti deb. Lekin yana efirimizni boshida aytdingizki, hech qaysi million pullarga sotib bo'lmas ekan, vaqti kelsa dedingiz. Vaqtni orqaga qaytarib bo'lmasligi. Siz uni olib kelganingizcha bo'lmasligi ham mumkin. Bunda imkoniyat yo'qotib qo'yishingiz ham. Lekin hozir studiyadan chiqqaningizdan keyin katta imkoniyatingiz bor. Ishoning, xursand bo'ladisiz nimadir ko'tarib kelsangiz. Lekin ota va ona, hali ota bo'lasiz, eshitasiz gapimni. Bolasini pulga yoki boshqa narsaga o'lchamaydi. Ha, xursand bo'ladi, xursand bo'ladi. Lekin tengi yo'q narsa ota-ona uchun bu bolasining mehri. Ayniqsa o'zbek mentalitetida. Biz farzandlarimizni kutib yashaymiz. Yaxshi odam bo'lishini, bizga mehr berishini, qariganimiz yonimizda bo'lishini kutamiz. Bunisidan bunisiga bog'liq joyi yo'q. Siz hozir agar shu hozirgi holatingizda 2 dona non olib borib, siz uchun olib keldim desangiz ham, shuni o'zi ham dunyo. Bering imkoniyatingiz kelguncha o'sha dunyoni. Qo'lingizdan kelgancha bering. Chunki siz aytdingizki, sizda ham ko'p vaqt o'tib ketdi, ularda ham anchagina vaqt o'tib ketdi. To'g'ri, endi ota bo'lganda otani qadriga, ona bo'lganda onani qadriga yetasan deydi. Endi men shu iloji bo'lsa munosabatni o'zgartirishim kerak, hozir sizga gaplashib tushunishim bo'yicha. Agar o'zgartirmaydigan bo'lsam, misol uchun hozir siz aytgandek, otam onamga men shunaqa tushundimki, munosabatni o'zgartirmaydigan bo'lsam, bu menimcha zanjir davom etaveradi. Men o'sha otamdan xafa bo'ldimmi? Ertaga men farzandli bo'laman. Meni ham bolam undan xafa bo'ladi. Men ham ishlasa bera olmayman. Davom etaveradi. Agar men o'zgartirsam, otamga nisbatan nimani? Men o'zgaraman. Bu juda ham oson. Keyin meni ham farzandim o'zgarmanga mehr beradi. Misol uchun men otamga mehr bermasam, mana farzandimni ko'rmayman unda. Haqiqatan. Men afsuski shunday. O'shaning uchun men zanjir uzishni avvalam o'zim o'zgartirishim kerak. O'zimga bog'liq. O'zi degan ham sizsiz. Mana keyin keyingi holatimiz hayotimizda uchraydigan voqea va hodisalarni biz belgilay bilishimiz kerak. Qarang, ko'zlaringizni balki bir xilda bo'ladi, yonimizda vaqtimiz tursa ham o'tib ketamiz. Yoki bir arzamagan bir kamchiligini ko'rib, bo'ldi bo'lmaydi bu deymiz. Hali aytganda biz ideal qadiramiz. Hayot ideal bo'lmaydi, lekin shu ayollarga qaraganda nisbatan ham dunyo qarashingizni o'zgartiring, og'irroq bo'ling. Ayollar emotsional bo'ladi. Hozir aytib turib, qaytib ham turaveradi. O'zingizga tenglashtirmang. Chunki ayollar psixologiyasi bilan erkaklar psixologiyasining juda ham katta farqi bor. Siz bironta tushkunlikka tushsangiz, yolg'iz qolishni yaxshi ko'rasiz.
озу озу ойлавали, тохтим, ям джойге койвали, деймиз, а? Ян ойлиймиз, нема болиетті озу, дейм. Айорла түшкүнлік ічісі, хозы барыши секундлар ічіден ешеден чықы бұру гайдыш керек. Еғылаш керек, бақырыш керек, нема, хсиотларге беріліш керек. Фарқымыз шында. Чүн үчін, хар дойым айорларны, учыраген айорларны, сіз ойлаген дей болады, деп ойламай. Ак, умыман болмейді. Айтады, қайтады, бұ айор. Айтады, қылады, бұ еркек. Шуның үшінім забардас, ішонамыз еркейлеге бізі, қымайы деп біламыз, көп нәрсе тәләп қыламыз, чүнкі қол езден келеді сізі. Сәл еңгелі рақ қалай. Сіз әйткенде тәңгені қар дойым қам үкінші тарафы болады. Сіз үкі тамалыма амаз. Сіз 5-6 тамалымай қарашке қарекет қалай. У тарафтанам көрін, бұ тарафтанам көрін, өзіз тарафтан көрін, қошыны тарафтан көрін, қошыны қошынысы тарафтан қарап көрін, тепінен қарап көрін, онайызды қарашылардан қарап көрін, қамма тамалыма қарап көршіке қарекет қалай. Онда сіз сауал, өзімге мас, дүния қарашымын мас қыз тапшым керейді онда? Тапмейсіз, өзі бар, өзі келеді. Мені бұл әлі Біз қаралап кәпірдейіз, қара ұдымай үшіндер керей бүгенде сізді келіші. Хама қала түшінде, тұры, оның үшінде кәмчіліклері барады, сізден бір қанчы кәмчіліклері бар. Кәмчілік сіз топты бұны, сіз тәләп қалайдыкен, ұл патолог көйтші, манама, мама, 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 нәрселі болыш керей дейіпсіз. Хамас идеал болыш керей дейіпсіз. Маншыларына хамасы идеал, оны қараштыйым, Сидеем, что нас идеал больше керек? Я идеал инсан йоғлиң білама, идеал инсан йоғы бұл дүниода. Кәмчілік бар хаммада. Енді мамына қанарса, хайатта мағында өзімді көп сұпат тапу қоғатыдым, психологияда үшінде қанарса күзатылген екен, екеніміз тайтықадам өткізілген екен. Мәні өзі көрінішім, бір көрген дүйірек жізеті деген мәсті, қызлары тараптан. Бұл сізді қарашыз. Дәм, зау, көрінішім жоқ, ұнақында, яшым қатты көрінеді, үйлік дізеті деген бар жоқ. Келіш, тұғыр, Аллаға шүкір, ұнақымыз бар, енді көрінішіміз жоқ, ұнақыма маз. Деп өйлеймен өзімге, ұнысбаттан, психология көп құзартылген, тұрмыш құрладыған егіт білін яш, тұрмыш яшыға еткен пайтта, 85-90% ташық көрінішге қарер екен, Ташық көрініш бір-бірге яқса қыз білін егет, әнеке үкінші дәрежі, үкінші орында оны ішкі дүниясы тапыш тұтшыға білін қызды қараген. Бізді қазір мәйтеттің 30 яшылығы қызды құдышына қабы олды. Ташық көрініш. Бұл қыз мәнге яқты, мән ұңға яқмадым. Өзі әйтті ашық, үш ашуды әйткен өзі. Кечем үшек әп қайтым, әйткен мен сізге башы дәді. Сіз еркекшісіз, ішкі дүния үзіні көрсатып, еш кебемесіз, яш көріп қарыш. Бірінші орында білесі мі, сіз өзі үзіні құны үкмәді болыс. Асылды ұна қаймыз. Ишаны, мұтақасы сұфатты сізге дейді мен, самацанға кекетті қалады ба? Өзі үзге ишаныш кетті қалады? Ишаныш әмсал пас қалмы дейм Өзізіні барысшы қабыл қысыз, шынды сізді атырауфтағы айолларым сізді барысшы қабыл қылады. Сіз өзізіні қабыл қылады, мәне депсі, мен онақы ташық көріншден, яшым кетті, яшысам кетті көрінмейді. Хейчам, хейч мүмін көрінмейді мен қарылығы аламандылары сізді ек, сөші соқарып кетмеген, семіріп кетмеген сіз, аламандылар ек, әчкі тәқмей апсіз, хейч қанды аламанд көрінмейді мен. Әжінлер, назар ұстып кәрбірді. Йоқ, сізді бұ әжінлеріз фақат күлге әжінлерін көріп, бошқа өте көрмем. Көп күліп үрішесіз, біліні тұрып түшін де бітті де, айтсам болады ке, мәне мен яқшы тарафыны қаласын тау беремен. Өзізде ем шу нәрселен яқшы тарафыны көрейін. Лекен, тоғырысы мән... Сізді ішізді өзізге ішанчысызды олар көрсаты береді. Мен құнекімен Өзізге бұл ең ішанч, қандай болса, шында ішкенде язу бар. Сізді көріші білін, құнек ма? А, бұл құнек екен. А, сіз құнек месіз, сіз өтес құнек. Чүнкі сізге шынаққа язылген ма, пешен әйізге. Ән язу үшін тартып алады. Сіз әйткенде, хақиқаттан көріші білін тартып алады, оқиды оны. Язу үдін шында оқу алады. Құнек ма? Чырайлы мәнді бұясыз, көзлерінің қарай, яңып тұрып дейі көзі.
چرالی کن کانن چی خیلی نخیر چرالی کن منو ازون چرالی می‌ده باز پای کنه کن ها یخش کورم است زوره کن یعنی سیدن چرالی طرف قدر لات بو ازیز که بورگی شانچ بو نرسه که سید عموما سخلمه اولمه سید خلیش از کریک بگم بر نیچه وظیفه لاریز بار اوشا وظیفه لردن باشلین کانخ وظیفه لرد مثال چه یعنی ها تنگیز بلن بورگیان مناسبت ازیز که بورگیان شانچ ناشترش از کریک سپورت برنش بولن است؟ یوخ منم قنده در حرکت نه عملی گاشش نباشلین سپورت برنش بولن است باشلین هیچ مومیس یرتل بیوری مقصد از که خراب بیوری کن از نمیز کرسن منی که دیبتیو نمادر قلی ابتیو دیده ستوزیه که گن از دن قنده فکری کلده از از اینگزن سوال اینگزگه قنده جواب دابده از اینگز سوالم چو اتم کیچشم گرهلیگنه من میخوام بیارشم گرایلیگانه و حالا کیلچینه یو نرسن که وحمه کنم استن کیلچینه کور ماستیم گرایلیگان شوندم سعیش من کور کن کیلچین بو ماستیم ممکن من کور کرد کن کیلچین بو ماستیم ممکن که اگر برخیز بلند چرخستم اگر او کس من رد جوابن بیارسه گزیم گن گزیم خواست که گن شخص میام که گن فکرم برخیز من رد جوابن بیارسه وزم گوش نکنم آتی واسه بیارم که یخشی هم ازبکستان فقط من اشو خودن ایبارتیم از دیگه آتی واسه بیاریش یخشی هم که آتاسی کسی یخشی هم بودن ازبکستان ده بد توشن ده قز بارم از وش آتا ده دیگه نرسانه شون نکنم آتی واسه بیارم دیگه ممچه یخشی هم آتی واسه ممچه وزیز گی ایشانچ بلن بارسیز وش قزدی سیز رد خلشان نید ایشانی؟ یا این درد جواب کرد بله گو همه یکی تی باشه دوباره مثلا برگه بو میادیشانی یا من یه یاختریم قسم سازیم من چطور تواریم بوده چطور تاسی بارم برو مثلا برگه مخول گیرس بابو چطور تاس ات کس بیاره بذار تاس نقلش میکنم خامه سیزگی خوب دیده من زور من از اون گیشان من دیده از زورا کیم بودید او قوالت ده خامه خوب دیده سیستن لجیز گیری ولن دو تا بتر من دو تیم من عادت بردم من به قسمت تانش بودم حالا سوشترش یه تیم ماستم چطور اینجا پلاستم یه تیم چهاسم اینجا بیتم من خیال لگ بیرل بیتم اند که این سراغ را جواب میاد که چشم نخول گشته خیال لگ بیرل ماست وشان وشان بیرل ماست که میکرده تو وشان بوق کشور میاد وشان سیم سس قنده در حرکت نه عملی گشورش دیدی قنده در سپورت بلامه قنده در حرکت نه دائم سس بند بورشیس کی بند لگیز نکو پایتری سس خیال لگ بیرل میسیس خیال کنید که وقتی زن بومید و سیزده با بلوکلر یه چیلده اوز یورسیز بگون نه اینکه اوشا ماشش نباشلین یه ارتلب تروب شکرانالی که ازش نباشلین بطون تنه ازگی اوزیزگی بگین ایشان چی بولد آینه گی قرب اوزیز نیاش کورشیز نه ایدین که که اینگه این که دنرسه بو هیچ مماسه 2-3 کلومیتر ارتلب تروب یورین مقصد خویب خویین 2 کلومیتر نره آگی اوشا مگزین نال که خویب خویین مقصدم تروب ده اوشا ایال تروب ده یکی اوشا آیلا تروب ده اوشا اینگه قرب یوریب منده بیورب بارب قیتب گلین تیز نتیجه و آسان نتیجه بیرد ایشانی شکرانی آزش دبتالی سیز بلند تنش گرم نخورسم من خورسم اگر قنده قدر مسلحت بیرالگیم بولسم سوال از گیجه های بیرالگیم بولسم فقط فقط مینه دارمه ایشان چیزی چون گلگنیزی چون کتر رحمت سیز گرم رحمت